Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Ushbu video ajoyib, ba'zi joylarida esa kulgili rasmlar, odamlar qanchalik zamonaviy texnologiyalarga haqiqatan ham bog'liq ekanligini ko'rsatish mumkin. Lekin xavotirga o'rin yo'q. Har bir zamonda ham shunga o'xshash narsalar bo'lgan. Birinchi rasm va nihoyat ko'rishganimiz juda yaxshi bo'ldi-da nomli rasm. Bu juda ham qiziqarli o'tirish. Bu yerda hech kim zerikmasligi aniq. İkinci rasm esa ovqat yemoq va rasmga tushmaslik. Buni iloji yo'q. Bu hozirgi zamonning oddiy tushliklaridan biri. Uchinchi rasm esa bunday ushlagichsiz oldin qanday yashagan ekanman nomli rasm. Bunaqangi qulay ushlagich bilan mazza qilishingiz aniq. To'rtinchi rasm bir daqiqani ham o'tkazib yubormaslik kerak nomli rasm. Ushbu rasmda konsertni qayd qilish jarayoni keltirilgan. 5-chi rasm esa bo'ldi, olib ketishinglar mumkin. Rasmga olib bo'ldik, nomli rasm. 6-chi rasm esa qarashning nima keragi bor, rasmga olish kerak, nomli rasm. Bu esa hozirgi zamondagi muzeydagi holat. 7-chi rasm do'stona uchrashuvdagi maroqli suhbat jarayoni haqida. 8-chi rasm esa sen bilan menga qanday yaxshi, telefonchim, nomli rasm. Bu zamonaviy romantik uchrashuvlardan biri. 9-chi rasm bu mashinada kim yo'lga qaramoqda nomli rasm. Ruldagi qonunbuzarlik. 10-chi rasmda esa menimcha ruhoniylar duolarni internetga yuklamoqda. 11-chi rasm baxtli bolalik. Hozirgi bolalarning ko'chadagi sho'x o'yinlari shunday qiyofada. 12-chi rasm boshqa yana qanday qilib dunyo to'yimiz haqida bila oladi nomli rasm. Zamonaviy va odatiy to'y. 13-chi rasm esa bolalar planshetlarni olinglar va dasturni ochinglar nomli rasm. 14-chi rasm tezroq rasmga olaman, tezroq tarmoqqa joylashtiraman, mashhur va taniqli bo'laman nomli rasm. Bu zamonaviy haqiqat. 15-chi rasm esa xo'sh avtobus qayerda, internetda kelishi kerak ekanligini ko'rsatmoqda nomli rasm. Ular hozirgi zamon texnologiya qullari. 16-chi rasm ular uzoq va baxtli yashagan. Birinchisi o'zining telefoni bilan, ikkinchisi o'ziniki bilan nomli rasm. Yangi turmush qurganlar haqiqati. 17-chi rasm menimcha zombi apokalipsis yetib keldi nomli rasm. Kinodagi zombilar hayotda. Va oxirgi 18-chi rasm o'g'lim xohlaysanmi bu xonada nima qilish kerak ekanligini aytib beraman nomli rasm. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.